Assalomu alaykum, chorva baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Bugun sotiladigan mollarimiz keldi. Jicha kech qolib ketdik. Tashqariga olib video qilyapmiz. Eng kuchlilari, puli balandlaridan boshladik. Birinchisi. Mana shu molimiz 8 oylik bo'g'oz. 10 tadan kam sut bermaydi deb berdi egasi. Yuvoshlari, hamma yog'i yuvosh. Tishlari zo'rda. Ikkinchi o'rinda o'z sementalimiz bor. Bugun sanamiz 21 mart 2000 2023 yil hafta kuniga seyshanba bo'ldi. Molni mana bo'ylari baland. Buru 30. Tez-tez video olamiz çünkü mollarimiz ko'p. Pulini 10 million 500 ming so'm ozgina kami bor. Ozgina kami bor. 10 million 500 ming so'mga ozgina o'tib beramiz ana. Ana shu 15 million sotayotgan mollarni mana sizlarga shved toza varianti. Yuvoshlari ham o'ta yuvosh, hamma yog'i joyida mana. Tutilari ham mana haqiqiy 10 talik yelalar. Yuvoshlari yuvosh mana. Tutilari 4 ta joyda. 10 million 500 ming so'm. Tishlari bosmagan, tishlari 8 kurak, 3-sini tug'adi. Gavdalari katta. Sementalni olib kelgin. Mana molni o'zi savlatini ko'ryapsizlar mana. 10 million 500 ming so'm. Ozgina o'tib beramiz, ko'p emas. Yulkira hamma yo'q ichida. Bo'zagimiz bor, semental toza. Ishonmaganlar ekspertiza ham qildirib olaveradi. 11 oylik bo'zak dedi. Firmadan chiqqan mana. Gavdalarini hamma yo'g'ini ko'raverasizlar. Pulini qayerga yetalang. Pulini akalar 10 million so'm baho aytdik. Ko'pchilik bizdan so'raydi, ashaqa ko'chat narsalar bo'lsa, o'zimiz qochirib olamiz deb. Bo'ylari baland, bo'ylari shu buru. Nimaga qaytaru? Bo'ylari buru 30. Buru 30 chiqsa kerak, o'lchaganimiz yo'q. Lekin kam mana shu yerda ushlagan, mana shu yerda. Buru 30. Mana. Chicha maqa tortgin. Toza qonli 11 oylik bo'zek. Qochirib olaman degan akalarga zo'r variant, o'zida semental novoslar bo'lsa. Xohlagan partiyasiga mana go'zal narsa. 10 million kami yo'l kirasi, dastavkasi, hamma yog'i ichida nufta arqamigacha besplatni yeb ichishlari, sog'liqlariga 200% garantiya, bexijolat olaverasizlar. Gap so'z yo'q unaqalariga. Mana. Toza sementa, yelilar, merga olib kelganda yelilarni ham ko'rsatamiz, tutilarini. Hozir mana tutilarini ham ko'rsatamiz. Mana, kecha. Ke, yuvoshligi endi sementallar tepadigan bo'lmaydi. Mana haqiqiy semental tutek. Mana, 4 ta joyda. Ha, u sementalni o'zi baqqanlar bilan ko'rsatish shart emas. Mana akalar, 10 million so'm ko'chat. Hali endi 11 oylik bo'ldi. Butun hali kelajagi hamma yo'g'i oldinda. Hali ko'pchilik oq bosh hali Qozog'istonda oq boshi deydi. Yo'q, unaqa emas. Toza semental mana tuyoqlari ham o'zi aytib turibdi. Endi buni semental baqqanlar bittada ajratib oladi. 11 oylik bo'zek, xudo xolasa hayoti, kelajagi hamma yo'g'i oldinda. 10 million so'm kami bor. Bu shved parodamiz. Aytib o'tdim. Bunimizni narxi akalar mana molni zvobshim gigant. Buni tuqqanlarini men boshqa gruppalarda ham ko'ryapman. 15 million, 16 million bo'ha aytyapti bolasi novoslarini, unajillarini 14 million deyapti. Bir oyda tug'adi. Bir oyda tug'adi, xudo xolasa 10 million 500 mingga ozgina o'tib beramiz. Mashim oldi, baylab turib tishini bitta ko'rsatib qo'y, ko'pchilik shoqiga qarab tishi bosgan deydi. Ashaga uzunroq qilib baylaver. Semental turaveradi. Mashim oldi, bitta tishini ko'raylik. Ko'pchilikka qizig'ida yuvoshligini ko'rsatdim. Tishini bitta ko'rib qo'yaylik mana shu molni. Sekin. Sekin mol katta mollar. Mana to'xtab tur. Mana tishlarini ko'ryapsizlar, lapatkidek lapatkidek bo'ldi. Sementalni endi tishini ochish kerak yo'q, sababi u becharaning tishi ham yo'q, kemshik bo'lsa kerak. Mana. Umr oylik bo'zakda hali o'zi mana shu yerdan ham yashnab turibdi. 10 million 500 ming so'm kami bor. Jup olaman deganga ham beraveramiz akalar mana. Hozir qolgan mollarimiz bor, videoni ko'rib hech qayerga ketib qolmanglar. Hozir qolgan mollarimizni ham olib chiqamiz.
Puli yengil variantları hem var. Doğalası bana güzellerse boyları. Buru 25 bilen buru 30 ortası da. Hala 11 aylık bozek. Bana. Oziler bunu oladığın adamı tavsiye kılamız. Lekin yemleyemen söy var hemen degenlerge vermeyemiz. Sebabı bu ne narsanı ozu bunca kılıç ozu doğrusu osan narsamaz. Çünkü 38 milyon 40 milyonlik simentallarda bolası da yani bunu yemlap söy varsa bu meydi. Bak ama mol kılaman diye ankeler telefon kuruyor. Adresimiz Anca Ulatı Merhamet Tumanı numarımız 92 205 21 28 numarıdamız.